Mana, ko'rib tomosha qilamiz, akalar. Xudo xohlasa, kelishtirib qilib beramiz deyapti. Xizmatlar qayergacha? Samarqand viloyatini hamma tumaniga qilib beramiz. 20-30% скидка si bor. Yana sizni kanalingizdan chiqsa, 40 kvadratdan ziyod gulli натяжной потолок qildirsa, 300 ming to'liq скидка qilamiz. Yo bo'lmasa 300 ming lyustra bonus qilib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalarimiz. Xudo xohlasa, bugun biz Samarqand viloyati Pazarg'on tumani, ya'ni Katta Nayman qishlog'iga yetib kelganmiz, akalar. Archalarga bir baho beramiz, akalar. Juda ajoyib ekishgan. Akalar, xudo xohlasa, bugun bu yerda ajoyib uy remontlari bo'lgan, натяжной потолок, ya'ni poldan devor remontlarigacha, akalar, mana shu xonadonimizda hozir kirib batafsil ma'lumotlarigacha, narxlargacha tanishtirib o'tamiz. Video boshidan layk bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz, akalar. Kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, xudo xohlasa, ajoyib foydali videolardan xabardor bo'lib borasiz, akalar. Mana shu xonadonimizda ustakalarimiz uy remontlarini olib borishgan, натяжной потолок larigacha hammasini ko'rsatib o'tamiz, akalar. Mana chiroyli qilib uylarimiz solinishgan, chiroyli qilib remontlari bo'lgan, akalar. Layklarni bosamiz, qo'llab-quvvatlashga davom etamiz. Hammalaringizga mana shunday xonadonlar, xudo xohlasa, ustakalarimizni mana shunday qo'l mehnatlari nasib qilsin, akalar. Mana. Gap, mashalloh, hammaga nasib qilsin, xudo xohlasa. Ustakamiz bilan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bo'lmasa aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Zo'r, Xudoga shukr. Xudo xohlasa, qo'lingiz dard ko'rmasin. Hurmatli obunachilar, mana e'tibor qilsangiz ham bo'ladi. Mana shu O'lmas akamiz poldan devor потолок gacha chiroyli qilib chiqarib berishgan. Ma'lumotlar berib o'tsak, xudo xohlasa, sezon boshlandi. Евро ремонт, обои, пол, потолок, ata-chinta xizmatlarimiz bor. Евро remontimiz 50 mingdan 70 minggacha, ata-chinta bo'lsa yuqorilashib ketaveradi. Натяжной потолок gullisi 70 ming so'mdan, однотонный si 60 ming so'mdan bo'ladi. Bu yerga 70 ming so'mlik потолок imizdan qilib berganmiz. 15 yil garantiya qog'oz beramiz, sertifikatimiz bor. Ishimiz kafolatlangan. Garantiyalari bor. Ha, bo'lib to'lashga ham chiqarib beramiz. Mana, akalar, e'tibor qilamiz. Qarang, devor qanaqa holatda bo'lishi kerak? Devor loy suvoq черновой holatda bo'lishi kerak. Черновой holatda qabul qilib olamiz. Bitgan holatda topshiramiz. Hozir necha pullik mana shu обой larimiz? Mana shu обой imiz 60 ming so'mdan bo'lgan. Kvadrati usta haqi 60 ming, a? Kvadrat. Ha, usta haqi 60 ming. Обой ni olinishga yuzi bitta rulani 150 ming so'mdan chiqadi. Sifatli обой larimiz Ha, akalar. Sifatli moyishni обой. Pol qismlarini necha puldan deylik, aytib o'tsak? Pol qismi bu yer краска bo'lgan, kvadrati 20 ming so'mdan. Materiallar uyda egalaridan. Ha, Usta material haqi uyda 20 ming egasidan. Kvadrat. Usta haqi 20 ming so'mdan. Потолок niki necha pul dedik? Натяжной потолок imiz kvadrati 70 mingdan bo'ladi. Hamma narsasi o'zimizdan, samarizigacha o'zimiz olib boramiz. Tez va sifatli o'rnatish xizmati bor. Цвет lari ham ajoyib. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, e'tibor qilsangiz. Hurmatli kuzatuvchilar, video oxirigacha tomosha qilamiz. Hozir nechta xona bo'lgan deydi? Uchta xona qilib berganmiz. Uchta xona. Hozir mana kirishdagi xonamiz, akalar, mana. Mana fasoniga e'tibor qilamiz. Juda ajoyib chiqqan, hammaga nasib qilsin, xudo xohlasa. Натяжной потолок imiz mana shunday fasonlarda chiqadi. Bundan boshqa fasonlar ham bor, a? 20 ming xil assortiment bor. Klient o'zi xohlagan fasonni qilib beramiz. Mana, akalar. Pulda o'zgarish bo'ladimi? Hı? Fasonda o'zgarish bo'lsa, pulda o'zgarish bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Bir Bo'lmaydi. xil. Tanlov 70 ming so'm. Xo'p, davom etamiz, akalar, mana. Bu yerda xonalarimizdan bo'lgan. Mana, akalar, uchinchi xonamiz. Mana bu kattaroq xonamiz, ha? Mana uchinchi xonamizga ham kirdik. Обой lar bir xil ekan, ha? Обой lar bir xil. Mana ko'rib tomosha qilamiz, akalar. Xudo xohlasa, kelishtirib qilib beramiz deyapti. Xizmatlar qayergacha? Samarqand viloyatini hamma tumaniga qilib beramiz. Chiroyli qilib Ilerus kanalidan chiqqan aka ukalarimizga, ha? 20-30% скидка si bor. Yana sizni kanalingizdan chiqsa, 40 kvadratdan ziyod gulli натяжной потолок qildirsa, 300 ming to'liq скидка qilamiz. Yo bo'lmasa 300 ming lyustra bonus qilib beramiz. Mana, akalar, xudo xohlasa, aloqa chiqib gazini bosaverasizlar. Samarqand viloyati Pazirg'on tumani. Juda bo'ldik. Mana shunday ajoyib videolarni sizlar uchun taqdim etyapmiz. Hammaga nasib qilsin, xudo xohlasa, sezoni boshlandi. Ekranda nomerlarga aloqa chiqib, gazim bo'lsa so'rasizlar. Bo'lmasa akamiz, aka, xudo xohlasa, biz obunachilarga kelishtirib Mayli. berasiz. Gazim bosaveramiz, akalar. Telegram, WhatsApp bor. Chetda yurgan aka ukalarimiz ham aloqa qilsangiz, Telegram, WhatsApp orqali yana ham sizlarga foto suratlarni tayyorlab berishadi. Bundan qolsangiz, boshqa fasonlar ham bor. Mana shu fason ham juda ideal holatda, juda chiroyli chiqqan, akalar. Gazim bosaverasiz, xudo xohlasa, Ilyos kanalida kelishilgan narxida layklarni bosib qo'yamiz, kanalga obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.